Assalomu alaykum. Mana bugun biz Hoji bobo, Hoji momani tabriklagan keldik. O'g'illari Moskvada turib tabriknoma jo'natdi. Biz orqali mana shularni tabriklash uchun mana bugun keldik. Va hozir kelsak, dadamni yaxshiligini shu munosabat sizlarni nomdan tabriklayman. Uylarga kirib, uylarga kirib, mana Hoji Sovg'angiz, Hoji bobo, qutlug' bo'lsin. Sovg'angiz qutlug' Hoji bobo, biring o'ng oldin. Ana shunday. Yanga yo'q. To'yda tomoshasi hamma vaqtimda ichilgan do'stlarimga hajga borib niyatlarga yetib, haj umrani ham bajarishinglar Nimaga Mercedesni minyapti? Voy. Vaqtini kunlarda yetkazishim Mashina sovg'a qildi. Rahmat. Ey, rahmat. Nasib, Xudo. Kimda kim tabriklamoqchi bo'lsa, yana Ana katta bachcha bo'lib yugurib kelsin. Otasini hajlarga jibaradigan bachchalardan. Hajlarda borib otangdan Evet. Bo'ldimi? Mana qarang. Senchi? Mana. Bo'ldi. Hoji bobo mana qo'sha qariydi. Nevaralarim, bolalarimiz sog'lik doim. Yaxshi kun, yomon kun bo'lmay, Xudoyo hamma sizlarga ham nasib qilsin, Xudo Allohning yo'liga qancha umrni boshqarish muloqot qilsin. Zamonimiz tinch bo'lsin, oshamiz bo'lsin, baxtli qilsin, baxtli bo'lsin. Hajga borib. Kelinlar bo'ladi mana. Ey, Shu boshimizni qo'yib, Xudoyam qo'shaqlar, shu bolalarimiz salom bo'lsin, omadini qancha yilga yuzlarni hamcha barcha bir oila to'y qilamiz. Allohu Xudo bitta tilagim borki, payg'ambar yoshga yetdim, Allohjon Xudo nasib qilsin, umr qilsin. Yomon nevaramga ham Xudo ular bizni qo'shganini qo'sha qarsin. Guljahon nevaram bor, yurib ukamni hajini qizi. Baxtini qilib, umri uzoq, sog' salomat o'ynab qilib, o'ynab o'tib to'y tomoshasi. Allohu akbar. Ey. O'lamas. Bag'rimga bosib olay dada sizni. Bir bag'rimga bosay, bir bag'rimga bosay jonim dadam. Nega siz yig'layapsiz? Yig'lamang, yig'lamang jonim dadam. Bir bag'rimga bosay, bir bag'rimga bosay jonim dadam. Nega siz yig'layapsiz? Yig'lamang, yig'lamang jonim dadam. Ömrü uzoq bo'lsin, jarib bo'lsin, martabasi ulug' bo'lsin, davlati ziyoda bo'lsin, Alloh taolodan nima etsin, niyat yetkazsin, xalqani to'y tomosha o'yin xursandchilikdan arimasin. Do'stlar ziyoda, dushmanlar piyoda bo'lsin, yomonlarning ko'zini ko'r, yo'lini chap qilsin, Xudo bilan. Shu jiyanning xonadoni doim to'yxonadan arimasin. Nima niyat qilsa, niyatga yetkazsin Xudo. Doim nevara, chevara ko'rib xursandchilik qilib, jiyan kampir bilan qo'shiq qarib niyat yetkazsin. Safarda 10 yil bo'ldi. Safarda yurib Berayapsiz shunda yelga. Cho'lsimda ko'rib qo'ysin hamma yerda. Safarlari bexatar bo'lsin, Bag'rimga bosib olay dada sizni. Ozgina hayajon bor bugun menda. Nima niyat bo'lsa niyat. To'y qilib. Dardni dardsiz bilmagan otam, haddi siri tinmagan otam.